Sichqon, sanga dim havo sataman. Yaxshi, yaxshi o'tirgan bo'lsang bo'ldi, telefonlashamiz, yaxshi. Shunday baxtli yashab o'tirgan, hazzab yashab o'tirgan, eri no desa aytadigan shunday oilalar ham bor ey. Bizaniki esa kurva deb beradi. O'laman, sevaman, ashkim, bir narsa, umrim deb. Kurva. Ömrüm! Geldingizmi? Boshlaydi sevaman, o'laman, ashkim. Ey, bu erkak odamsan, bir gul ko'tarib kelmaysanmi? Hech bo'lmasa bir dona. Bilgan gapni ko'ri, ochman, qornim ochildi, no pishdi. Sevgilim, geldingizmi? Canım, seni şu derece sevaman. Ey, men sen uchun baku o'laman. Sen meni ashkimsan. Lekin yomon qornim ochib o'tiribdi, xotin. Bir narsa pishirib ber. Yomon qornim ochib o'tiribdi. Ge, ge, ge. Xotin, ovqating shatdi, ey, choying shatdi. Bo'ldi, tayyor akasi. Joy, Choy? Joy. Shu choy. Ey, men yurim buzmang, yaxshimi? 5 yildan beri arendada yashatasiz meni. Men ham odamlarga o'xshab katta uchastkalarda yashasam, qachon joy olib berasiz menga? Yaxshi, bir choy ichib olar, qo'ling top. Umrimni yedingiz choy choy deb. Vah, seni apalaringni. Ey, bo'ynim bamı sharqa tutsin, o'lib qolsam bak ey. Tuxuming ham men qamalib ketasan, ham men, tushundingmi? Shunday bak, rishotkada o'tirasan meni. Ostonroq. Ina xotin, uyni vaku taxlab tashladim ham meni. Akasi, qo'lingizni qising. Qising. Ina, Ova. Endi oching. Ina. Voy, chiroyli. Ya, ko'rib turadi lekin. Dim chiroyli ekan, bizaramish. Ina xotin, bizani saroyimiz. Lekin sana bir yordamchi kerak. Sen endi birinchi etajni taxlasang, bu ikkinchi etajni taxlasa, sen tushundingku mana. Ova, akasi, sizdan to'g'ri tushunaman. Endi sen baba erkak odamsiz, men o'ylab tursiz, qiynalmasin, xorimasin deb tursiz. Bor shukur. Shuning uchun baku, opam kelaman. Ey, apang sapang kerakmidi, ey? Вообще yig'ishtiray, yuray. Hech kim ekkama beray. Akasi, remontni yirtib tashlabsiz lekin. Hey, yirtqanda to'g'ri ayirib tashladim, ayirib. Tushundingmi? Remontni ko'rdingmi? Samarqanddan To'lqin degan ukam bor. Shuni chaqirtirib, ukam aytdim. Number one bir dona bo'lishi kerak uyim dedim. Uka, imunda. Ko'rdingmi? Menga qara, endi gapni eshit. Nechik fasonda qilib berding meni uyimni? Bu fasonimiz kartamera fasonida bo'lgan. 2 слой travertin, 2 слой polirovka, 2 слой жемчуг fasonida bo'lgan. Bizlar ishlarimiz 12 viloyat bo'ylab, bizga material olib bering, uni olib bering deb aytmaymiz. Material ichida 90 ming so'mdan 140 ming so'mgacha fasonlarimiz bor. Bu fasonlarimizni bizga telefon qilishsin, kataloglarni tashlab beramiz. Katalogdan tanlagandagi fasonni kelishib boshlab yuboraveramiz. Endi qara, eng zo'r yerini aytayinmi? Bizlarga o'xshagan ishli odamlarga faqat kilitni beradi bular. Tushundingmi? Noldan. Ava, u o'zlari material olib keladi, o'zlari uni olib keladi, buni olib keladi, uyni taxlab, kilitni ishlatib beradi, hazzatib yashayveramiz. Ko'rdingmi? Ukam, menga qarang, meni yaqinda jo'ralarim ham joy soljak, sizni tavsiya qilaman. Xudo xohlasa. Xotin, bu yon tarafni ko'rading, dim yomon bor. Yaxshi, akasi, ishlaringiz bo'lsa aytib kelavering. Men uyda bo'laman. O. Ey, ey, ey. Bu joy meni odimda. Sal o'zingdan ketaverma. Akasi, nadozlamadi. Seni tuxumingga shunday joylar yarashmay, darvozangizga ketib qolaverasiz, ha? Uning demang, akasi, ging, uyga giring, bir zamon siz bilan suhbatlashamiz. Chatamiz? Suhbatlashamiz. O'zi oqshom suhbatlashdik. Xotin, nima? Gotta catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em.